Ama orta işteymi ki, hafta yaman katı soğuk olur iken. Minus 20 derece olur iken. Şimdi ne kalalımız? Kuni kecha ijtimoiy tarmoqlarda va ko'cha kuyda odamlar orasida keyingi hafta yurtimizga sovuq anomal ob-havo kirib kelayotgani haqida xabarlar tarqaldi. Tabiiyki, bu holat odamlarni xavotirga solmoqda. Xo'sh, savol, ushbu ma'lumotlar qanchalik asosli? Biz bunga aniqlik kiritish uchun O'zbekiston gidrometeorologiya markaziga keldik. Ijtimoiy tarmoqlarda tarqalgan ma'lumotlarga qaraganda, poytaxtimiz Toshkent shahrida harorat minus 20 darajagacha ko'tarilishi mumkin bo'lgan fake xabarlar tarqalmoqda. Bu asosli ma'lumot, lekin ushbu harorat poytaxtimiz Toshkent shahrida emas, Qoraqalpog'iston Respublikasining Ustyurt platosi hududlari ustida kuzatilishi mumkin. Poytaxtimiz Toshkent shahrida 13-15 yanvar kunlarida o'rtacha misolda olib qaraydigan bo'lsak, kechalari harorat minus 10-15 daraja sovuqgacha, kunduz kunlar o'rtacha minus 8 darajagacha ko'tarilishi kutilmoqda. Bu qancha davom etadi respublikamizda? Hozirgi ma'lumotlarimizga ko'ra, O'zgidromet shuni ayta oladiki, 13-15 yanvar kunlarigacha sovuq harorat saqlanib turadi. 16 yanvardan esa nisbatan iliq havo massalari kirib kelishi kutiladi. O'zbekistonga anomal sovuq ob-havo kirib kelishi munosabati bilan barcha bo'g'indagi ta'lim muassasalarida qishki ta'til muddati 17 yanvarga qadar uzaytirildi. O'qish jarayonlari 18 yanvar chorshanba kunidan boshlanadi. Bu haqda Oliy ta'lim vazirligi hamda Maktabgacha ta'lim va Maktab ta'limi vazirligi xabar qildi. Shu o'rinda biz barcha fuqarolardan yurtimizga anomal sovuq kirib kelgan vaqtida qalinroq kiyinib olishingizni, salomatligingizga jiddiy e'tibor qaratishingizni so'rab qolamiz.